Пиздец asabim buziladi agar menga kimdir qarab turib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma", deydigan bo'lsa. Ey долбоёб, menda hech qanaqa omad degan narsa yo'q, bir giraman. Bu yerda sabr, mehnat, birovlarni fikriga qo'tadi qo'yib qo'yish va любой mana sharoitga ko'nib ketadigan, любой комфорт zonadan chiqib ketadigan mana дух i bor, yurak bor, yibat. Bu qaysidir bitta долбоёб "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb qo'ysa, hammasi shu gulli ko'rpasini ustida yotib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma" deb нихуя harakat qilmaydi. Kutadi qachon jalabda oltin qush kelib boshga chichib ketishini. Ебать, qo'tag'an bo'lmaysan turib harakat qilmasang. Ебать, u Instagram, TikTokdagi долбоёб larni kuzatib, o'shalardan inspiration, вдохновление olma, нахуй. Harakat qil, o'qidish. Meni mana boshidan kuzatganlar biladi qanaqa yo'llarni bosib o'tganim, jalab. Qatlarda uxlab yurganim, kimlar meni tashlab ketgani. Nechtasi O'zbekistonga qaytib ketdi. Chidolmadi, sabr qilolmadi. Birovlarni fikriga qo'tadi qo'ygan holatda dars до конца bosish kerak, akalar. Unaqa qilib o'tirib olib, "Erkak kishini omadi bilan o'ynashma". Babuin bo'l, долбоёб. Babuin.